Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, buqa ishqbozlari. Mana bugun 25-iyun haftaning yakshanba kuni, hammangizga dam olish kunlari maroqli kelsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani Sartol qishlog'idan Otabek ukamizni Minni fermasidan mana avlikullarni 100 taligidan Angus, Mickey Mouse, Greenfordlardan hammasidan kelgan videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, xudo xolasa hammasini tanishtiramiz. Buqalarni boru. Chempionlardan geldi bana kay. Yeb içi sağlığı ki ülkemiz bir hafta garantiyasını beradi. Hazır bir kursatı tanıştıramız. Otabek ülkemizden şu yurda hazır. Bana Kongur'dan sonra geldiler ki Kongur'dan. Vav oh, karayın. Canavarlardı. Yeb içilerini koruyun. Hemen kembeyin. Yukus gemiydi bana ve burada Angus'larım var. Elbette videonun ahırı geçe kuruş tavsiye kılığımız. Zorlardan gelen. Mana Greenfordlar qarang. Assalomu alaykum, Rahmatjon aka, yaxshimisiz aka? Otabek, omonmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi, tinchmisiz? Yaxshimi aka? Zo'r. Dam olyapsiz, maza qilib. Mollarni qarang, aka, mollarni vaqt udorlardan keldi aka, yangi partiya aka. Hayitga bir sovg'a qiling deyapsizda. Sovg'a, sovg'a aka. Hayit joningiz sog' bo'lsin. Mollar ham orzam bonus qilib beramiz aka, ha? Gap yo'q, yashang. Mo'g'a qarang, buqalarni. Bu limuzin bilan Greenfordni smeshini variantimi deymanda. Mana bular. Bular tashqariga olib chiqamizmi yoki shu yerda ko'rsatamiz? Tashqari aka, endi yomg'ir havo bo'lib turibdi, yomg'ir yog'yapti-ku aka, hozir. Mana shuni ko'rsatib qo'yaylik. Beshariqda shamollarni sog'ingan akalar uchun ob-havoning sal noqulayligi sababli mana shu yerda ichkarida ko'rsatamiz-a, chiroyli qilib. Kami ketiga ozgina uzr so'rab qo'yamiz. Nar tarafdan boshlaymiz, Otabek? Ha, tarafdan boshlayman. Yeb ichiga qancha garantiya beramiz? Yeb ichiga aka ham bir hafta emas, 10 kun garantiya beramiz. 10 kun. O'zi emlamalari bo'lib o'tgan bo'lsa kerak, hammasi. Emlamalar bo'lgan aka. Yaxjonat. O'zali tamojada o'tayotganda hammasi emlamasi bo'lsa kerak bular. Hammasi emlamasi bo'ladi. Chetdan kelgan mollarni shunisi bor, hammasi emlamasi qilib, keyin o'tiladi. Yedi ichdi sog'lig'iga umuman tashvish tortmasangiz ham bo'ladi. Dastavkasi qayergacha har doimgidek bitta olsa? Bitta olsa ham aka. Vodiy bo'ylab bepul aka. Samarqandgacha bepul. Bir dona olsa ham aka. Quruq somonni shuncha talashiyapti. Agar beda 2 dona olsa O'zbekiston bo'ylab qilib yuraveramiz. 2 dona. Nukusgacha. Qaytga bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab. 2 dona olsa. 2 dona olsa O'zbekistonni xohlagan to'chkasiga ketaveradi degan. 2 dona olsa bo'ldi. Qaytga bo'lsa borib yuraveramiz aka. Yashang. Masalan, u dastlabki masalan molni ustiga pul qo'shilmaydi aka. 14 millionlik mol 14 millionga yetib oladi aka uyga behijol. O'sha savdoni qilib baraka degandan keyin baraka degan pulga yetib oladi. Masalan, o'zimizda masalan Qo'qonga 14 millionga kirib boradigan mol u Xorazmga ham 14 millionga kirib boradi aka, behajolat. 2 dona olsa bo'ldi, Xorazmgacha qilib beraveramiz aka. Yo'l kiradan muammo yo'q. Yo'l kiradan umuman muammo yo'q aka, mashinadan aka. Yashang, yashang. Qani, nari tarafdan boshlaymizmi? Yo, bergi tarafdan. Bergi tarafdan boshlaymiz. Bitta-bitta o'tkizib-a, mana qarang. Mana shu limuzinga Greenfordmi, shunaqa shakldagi? Ha. Gibrid aka. Omalagan vaqti zo'r narsa. Ikkalasini kim olsa boru. Yeki uni kelishtirib aytamiz mana. 30 ko'raverik aka. Bittangiz bor aka kattasidan. Voy meningiz bu. Sizdangiz. Gap yo'q. Ana. Aytdi. Svetingizdan bor aka. Keyin aka bitta yakdan ikki mavzimiz bor. Videoni oxirida ko'rsatib qo'yamiz aka bularni. Bular o'zi tayyor boqishga. Tayyor aka. Gap yo'q. Mana. Bularni ko'rsating, oxirida ko'rsatib qo'yamiz aka. Aha. Endi o'tamiz ha, mana shu yerdan. Mana shu ikkita qizilidan boshlashga qaror qildik. Mana orqa taraflardan ham bir ko'rsatay jonivorlarni. Bo'ylari ham 1.30 yoni berdi deb qolsa kerak. Ehtimolan 1.30 chiqadi. Rahmatjon aka, bular aka mana. Tepasini ham qarang. Mana. Mana novatsiya. To'rburchak. Bo'ylarini qarang Rahmatjon aka buni. Mana limuzini qarang, limuzini turishni qarang aka. Mazza qilib boqqis keladi buni aka qarang. Havasga. Havasga aka. Orqalarini qarang aka buni. Shunday yurgizing chiqadi. Orqalari. Ozgina xira bo'lib qolyapti. O'tkizdiring. Otabek, ayting narxni. Aka o'g'yam aka. 1.5 yoshlar bormi ular? Yo, 1 yoshdan yetmaganmi? Qanaqa bular? 1.5 yosh aka. 1.5 yoshlar ana. Mana bu. Ikkalasiga bitta. 1.5 yosh emas. 1 yoshdan o'tgan, ha? 1.5 yosh emas, lekin. Buni qarang aka. Qani, narxni ayting.
Bunu karayın, turşu tanıyın ki. Arka nalını karayın ki, zorlu günler. Sıfat, sıfat. Aki yıkı bu gamı? Bitti. Çöt yıkılıp. Bitti yıkayım aki. Aha. 14 yanım basak, 14 milyon 200 milyon verim aki bu yanım. 14 milyon 200. 14 milyon 200 milyon aki. Oy, ota bek. Okey. Bir soru eylek. Heyt ki. Soran yaki. Şu lahtayını optaş eylek. 14'dan desin. 200'ü gene makalacın. Yaki, bitti gibi mi? 14'dan ota ben verim aki sizinlik için aki. Yek gabi o, bana. Ülkemizde bugün hakiki. Keyfiyat zor aydın. Keyfiyatı kurtarılırken peyti ki yapı sana. 14 milyondan. Ötü ben biremen diye yaptı. 14 milyondan ötü biremen. Hiç canı sağ olsun. Angus ki kanaka. Nar haydi. Angus ki kursatın. Yakışlar kursatın. Bu Angus kişkine Angus bas bana. Kurin. Hazır sel koranı okul yap. Taşkarıya çıkarıştın lacı olma otobik. Meşitta. Al uğrağımıza. Hani? Geç bul. Bana karayın. Kengilikini yap karayın canı vardı. Bir tarafın özü bir karış. Pulu geç bul. Angus ki. Aka onu mu 17 yarım milyon kamı var aki. Geliştir bir amda aki. Trik vazinge kanca çıkıp ola otobik? Kupçilik. Vazin diyem etiketinler diye yaptı. Onu kattalarına etiketeylik maaşlarda. Tart kurulgen mi o mu? Yok tart kurulmagen. Bana katta narsa. Videoda katta ya kişinin kurunu kalış mümkün. Lekin bu. Ana. Bu da böyle nes. Ama eybe var bularda. Beylo göçmegen. Ben sana oyum. Bağlı uga çimegen. Az gene ürgat olas. Otabek 17. Hop. Kamı var ha? 17 yarım milyon kamı var aka. 17 dediniz mi? 17 yarım. 17 yarım dedim. Aha. 17 yarım kamı var aka. Geliştirip beramız Rahmatjon aka. Kelishi degan joyi bor. Kelishi degan joyi bor aka. Qo'y. Lahta qimmat. To'g'ri to'g'ri ayting. 17 mi aka? Bayramga bayram deb bo'lsin. 17 yarim. O'tib beraman. Ko'limga kelib qoldi. Qanday deb 17 deb ko'limga kelib qoldi. Bering shuni 17 ga. Ha? Mana 400'dan aşık bu. 400'dan 100% aşık. Ha. Özüm çamamda aytayapman 400 kilodan aşık. Mana kichkina bu qo'yaman. Voy, kameraga ancha anov bo'lyapti. O'tkizing. Svet yorug'iga ayta o'ring endi. Kichkinalarga, avlikollarga bitta narx aytasizmi? Bo'ldi aka, mana. Ayting. Pullarni ko'rsating oldin Rahmatjon aka. O'tkizing avlikollarni. Mana shu yerdan olamiz endi. Shu yersal yaxshiroq ekan. Bitta kichkinasi bor ekan-da, kichkintoy. Kichkinasi bor mana. Jonivorni qarang. Kichkintoyga nech pul? Aka, bunimi? 8.5 millionga bo'lsa bera olamiz aka. Kami bor. Kami bor, deyapti. Kami bor, mana 8.5. Shunday olib tashlab qo'ysangiz, bo'yi ham 1.3 yoki 1.5 shu atrofida. Mana. Voy, jonivorlar qarang. Qo'y qarang. Avlikollarni qarang, chempionlar yaxshilab o'ynagan avlik bo'ldi. Yaltirashini qarang, bilasiz-ku, bilasiz. O'tkizdiring chiqani. Bo'ldi. O, qarang. Boshlariga, baqbaqalariga e'tibor berib turamiz mana. Bitta-bitta o'tkizyapmiz. Arqalarini qarang bular. Arqalarini qarang. Mazza qilasizlar, Rahmatjon aka, uni qarang aka mana. Oyoqlari ham hammasi polvon ekanda. Ularga hammasiga bitta narx aytaman deyapsizmi? Hammasiga aka bitta narx aytamiz avlikollarga. Mana, mana buni uni qarang, kattaring. Jonivor, o, qarang. Arkanı karayın. Oo, bunu sana karayın. Gel bir yok, yok. Yaş kanaka bunlar da, en küçük nasıl en kattı? Hadi küçük neden taşkarım? Bunlardaki yaşları bir yaştan ut yanıyan var, utma yanıyan var ki. Özüge karam, kolatı karam. Bana ola, bana bir yaştan küçük ne? Bunu onu karayın. Bara, bara sükü. Sükü doygan. Sükü doygan. Oo, karayın. Mavlan. O'ch. Arqasini ham olib qo'ying Rahmatjon aka. Arqasini. Bularni qarang, bittani terilib olganini qarang Rahmatjon aka bularni. Kachuk, kachuk. Hammasi kachuk ekan bular qarang. Nechta qoldi? Avlikollar soni nechta? Avlikollar aka. Avlikollar 17 bosh aka. 17 bosh. Jami nechta bu yerda? Jami 26 ta mol bor aka. Mana. Bitta olasidan ham bor ekanda mana. Ajoyib bu. Mana, mana. Bunu qarang. Bunu qarang. Oo, mazza qilyapti. Bu eng kichkinasini ham 1.20 chiqqan mana shularda. Eng kichkinasi. Eng kichkinasi. Boya kichkinadan tashqari, u kichkina 1.20 dan 1.30 gacha kattalar avlikollar ham aka. Ha. Oo, bitta kichkinasi bor, u 1.5 mi? Uni pulni alohida. Bunu qarang. Arqani qarang, Jon aka, mana qarang. Truba qarang, oldilarini qarang, Jon aka. Shvetka nech pul? Shvetka ham aka. 13 milyon so'm aka buni. Kami bor. Ha? Kami bor aka. Ay, yashang.
12.5 millionga bo'lsa berib o'ramiz Rahmatjon aka. 10 bor, so'rab tortishib olinadi. Bozor. Mana. Kelsa aka yo'lida qilib beramiz Rahmatjon. Bo'lingiz ishlab, Otabekjon desa? Bo'ldi aka. Xudo xolasa yo'lida qilib o'tib beradi ukamiz. Eng arzon sotadigan. Rahmatjon aka o'g'lar qiling. Mana. Mana shu ukamiz o'g'lar. Besharg'ida bitta. Joni sog' bo'lsin. Qani? Hop. Ayting endi. Aka, avlikollarga bitta narx aytayman aka. Katta kichik qilib aytasizda, bu yerda har xil ekan. Barini aytaman, bitta kelishtirib narx aytaman. Bo'ldi, ayting chiqani. Aka, avlikollarni o'zimni tanlab olaman, 17 boshda deydigan bo'lsa aka. Aha. 14 milliondan bo'lsa beraveraman aka. Tanlab olishi? Tanlab olishga aka. 16 milliondan aka. Aha. Tanlab olishga 16 milliondan 13 milliongacha aka. 12 milliongacha aka eng past avlikollar. 16 dan 12 gacha. 16 dan 12 gacha aka. Hali kichkinadan tashqari. Ha, kichkinadan tashqari. U kichkinani alohida 8.5 millionlik olaman degan akamlarga beraman aka. 8.5. Gap yo'q. Oma zo'r. Nar zo'r edi. Yo'q, bu addendimi? Yo'q, boya ko'rsatdik buni. Yo'q, addend aka. Bunga necha bo'ldi? Buni narxi aka 13 million. 13. Bo'yi 1.25 chiqadi mana shu. Bemalol bo'lsa. Sifat. Optimga bitta aytib qo'ying. Avlikollar hammasini. 17 boshmi aka? 17 boshga. Ana shu katta ichida 350 kilodan oshiqmi shular? Shu 400 kilolarligi ham bor. 400 kilolarligi bor. Mana ular qarang. Hozir bittasini o'tkizdirib. Kichkina buqa emasda mana videoda. Qana ko'rinyap bilmayman. Mana mandagi kichkinalari bor lekin. Mana kichkinalar aka. Mana shu kichkina, kichkinasi ham. Mana mana asmonda aka. 13.5 million kam bor mana. Yaxshilab olib qo'ying. Avlikollar. Turishni qarang. Mana manovni ko'rsating manovda. Billani qarang. Otabek manovni ko'rsating. Vachchan bo'ldi qarang. Bitta-bitta o'tkizaman Rahmatjon aka. Bularda aka 17 boshdi. Mana shunday turgan darqasidan ko'rsatib qo'ysam-chi? 17 boshdi aka, bir zeyda olaman deydiganlarga aka 14 milliondan aka o'tib beraman jinni pinni aka. Sila berasan. 200 mingdan o'tib beraman Rahmatjon aka. 13.8 dan. 13.8 dan aka. Ana. Haqiqiy bugun arzonchi ukamiz. O'zini anonsida kayfiyati zo'rida gap bizda bugun. Achchan bo'ldi qarang. Kayfiyat har doim zo'r Rahmatjon aka. Kayfiyat 100. Har doim arzon bo'lamizdan bor aka mana. Mana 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 shuni o'zini olib borsa bozorga ham. Mana. Shaxsiy fikrlaringiz yozib qo'ying, men indamayman mana. Qanchaga ketadi? Bunaqa bo'ldi, qaytib bo'ladi. Rahmatjon aka men qo'ying. Har qalayini qarang jon aka. Karobka. Har qalayini olib qo'ying, bizning mollar. Mash butun mollar bari jon aka. Raketasi yo'q. Bizda raketa mol bo'lmaydi Rahmatjon aka bizda. Bari to'r burchak. 4 so'm. Bari 4 so'm bo'ldi. Mana mashinalar yaqindan qo'ying mana. Mana. Baqbaqalarni qarang jonivorlar. Mana mo'lar qarang. Bitta-bitta arqalardan ham ko'rsating aka mana. Kep haqiqatdan aytdi, oldida ko'rsangiz umuman boshqa narsalarda, videoda boshqacha ko'rinadi. Mana ekranga qarab tursam boshqacha, bu yerga qarasam o'zi umuman boshqa narsada. Shuning uchun kelib tanlab olish tavsiya qilaman. Bo'yindor. Haqiqiy go'sh yo'nalishida boqaman deganlarga. Qaysi birini tanladingiz buni? Mo'rni. Shtat. Ana ketdi qarang. Mana uchovini qarang. Buni qarang, arqani qarang, Rahmatjon. Gap yo'q. 13.8. Ana aka. Ana narx. Shoshilamiz deydi-yu, shoshilamiz. Ana. Mana, mana. Ay, bizda udarmonlar bo'ladi. Har doim Rahmatjon. Yo, buni qarang, turishini qarang. Nima deyapti bu qarang? Polvonni qarang. Mana, mana, mana. Polvonni qarang. Mana, mana. Mana, mana. Qarang, ketishdi qarang aka. 35 chiqaveradi mana shu qarang. Qarang, jonak. Mana, mana. Ko'rdingizmi aka? Mana shu optim olganda barakada katta kichik maza qiladi. Op boqqondan bor. Mana. Gap yo'q. Optimaga sotamiz, bir dona olsa ham sotaveramiz Rahmatjon aka. Ijarat bo'lmaydi. Ha, optimga narx aytilgani bilan optimga sotadi ekan deb o'ylanib o'tirmang. Mana, mana asim oldi 12 millionga beramiz aka. 12, kami bor. Avlikolga qanaqadir gibrid ekanda bu? Aha, gibrid. Mana. Lekin yeb ichishlari hammasi zo'r. Bularni qarang, sizga qarab turib shuna qarang Rahmatjon aka bularni. Mana. Mana. Vachchan. Quloqlariga e'tibor qo'ying, voy. Jonivar, uni qarang. Hajjonaydan qarang, turishini qarang ularda aka. Sifat, sifatga ishlabsizda nechta moldan terib keldingiz bularni? Mana qarang. Aka, buni 100 ta mol. Oltin. Oltin rang bo'lib ketdi-ku bular, ha? Tillorang. Tillorang, tillorang. Jonivar.
Hakikaten Allah'a deyirim ki. Bu ne var? Bu ne var? Bu ne var? Bu ne var? Hemen olsa. Bu bakarın, bakarın, bu ne var? Bu maşallah, kus değil mi? Yekelesini de. Telleş imkanı yaptı olsa hemen bir yurda telleyimiz o. Yani. Canı valla. Niye karayın? Otobik. Hemen olsa onu küçük nesini kaç bir orası? Küçük nesini. Hemen olsa. Hemme mi oldu? Avluk oldu olsa her şey. Küçük nesini bir tane. Yolu dağı be. Yolu dağı bir ağımız hocam. Gel bir o. Kattan kursutamız olmasa? Kattan ağa kursutamız hocam. Bakaman degen heykeller uçuyor bana. Bakma ana. Orijinal varyantlardan. Ana boyunlarını hep kursat koyuyorduk. Ancha yem yeb turgan joydan bo'ladi. Mana Rahmatjon aka, mana ashli kalamni kimamizlar aka. Bularga qanchadan aytamiz, Otabek? Aka, bularni aka mana klassini ham aka bemalol aka bularni klassi ham 450 kilodan kam kelmaydi aka buni klassi aka. Mana shu katta mana. Mana shu katta aka. 450. 450 kilo kam emas. Mana aka. 450 kilodan kam kelmaydi bu buzo aka. Nech bularga aytamiz, Otabek? Bo'yi ham 1.35 chiqib qolsa kerak. Bir mola ki. Aka bunu pul 16 milyon aka. Mana shuni. Mana shuni aka. Yaşayın e. Gap yok e. Bonus narxda da Rahmatjon aka bizda aka. 16 milyon aka. 16 milyon. 16. Hisobini qilib ko'raverasiz mana. Yalanib turgan, yem yeb turgan. Bo'yinda qarang Rahmatjon aka bo'yinda aka mana. Mana bo'yinlarini ko'rsatib. Bo'yinda mo'jiz qiziqasi aka bo'yinda qarang aka. Gap yok. 16 milyon. Rahmatjon aka. Xayriga o'timan beradi ana. Bunu qarang. Bir-biridan zo'r aka qarang ikki o'yin. Sifat u sifat. Mickey Mouse ana jonivor. Mickey Mouse aka. Shoqi yo'q. Eng qizig'i ikkalasini ham suzishmaydi. Bunga nech pul? Aka bungami? Bunga 15.5 million aka. 15.5 16. 15.5 16. Kelishtirib beramiz aka. Ikkalasiga bitta narx aytingchi. Ikki o'lgan aka. Bitta olaman deganga. Bitta olganga aka. 2031 millionga bo'lsa beraveramiz aka. Hakka bo'lsa dastlabki qilib beramiz aka. O'ziz aka mana qarangda bozorlarda ham Rahmatjon aka o'zingiz ko'rib yuribsiz, bunaqa mollardagi 16.5 million, 17 million sotilyapti ana shunaqa mollar Rahmatjon aka. Toza narsa baribir yaxshi pulga ketyapti. Ko'rib turibsiz kichkina. Buzoqchilarda ham 13 million deb o'rayapti. Lekin yo'lida qim narx aytyapti. Yo'lida arzon qilib aytyapti. Arzon qilib aytyapti. Har doim arzon bo'lar Rahmatjon aka. Tavsiya qilamiz. Buni bir surib yuboringchi. Buni esa nechkilar chiqib qoladi? Men turistlardan kam kelmayman. Mana bu qona qarang. Yemga tayyor variantidan. Olasiz, boqasiz. Lekin uni bir joyda olaman deganlar yaxshi yutadi, Rahmatjon aka. 31. 31 aka. Kami bor yana. Kelsangiz 1 millionga beraveramiz. Telefon qilib o'tiraman beraman, Rahmatjon aka. Ajjoningiz sog' bo'lsin. Ukamizni bugun erigan paytida mana gap yo'q. Bo'ylarini ham inobatga olib qo'yinglar aka, bo'ylar Rahmatjon aka. Otabekning Otabekning bo'yi biru necha? O'zingizning bo'yingiz. 1.75 aka men bu. 1.75 mana oyog'i tagidan tepagacha mana hisobga olavering. Bu qo'y ham kichkina narsa emas. Katta mollar aka mana aniq mollar 400 kilo keladi Rahmatjon aka. 400 kilo yoki 450 kilo Rahmatjon aka. 31 millionga beraveramiz Rahmatjon aka. Bas bonus narxda Rahmatjon aka. Bundaqasi bo'lmagan mana. Xohlaganda hisoblab ko'rishingiz mumkin. Hop. Faqat boqish kerak buni. Olib boqsangiz xudo xohlasa yaxshi boqsa narigisini 3 oy bunisini 2 oyda tayyor bo'ladi yoki 2.5 oyda tayyor bo'ladi. O'zi yem yeb turgan bo'ylari chiqib turgan bu qo'y ekan mana. Nomerlar ayting Otabek. Nomerlar aka 93 lik. Aha. 778-0040 aka. 0040. Ikkinchisi 93 lik. 788-0040 aka bunisi ham. Aloqa chiqaverasiz Telegram, WhatsApp 24 soat aloqada. Telefon qilaversin qaysi payt bo'lsa Rahmatjon aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi videolarga yakun yasaymiz. Musofirda ko'rayotgan aka-ukalar, bizni qayerda kuzatayotgan bo'lsa, hammani omadini bersin, hammani Allohim chorvasiga baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videodagi ozgina xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr so'rab ketamiz. Bitta like sizdan chorvadagi gruppalarga podlesa qo'ysangiz, albatta xursand bo'lamiz. Hammaga omad.